Unda to'xtab tur. Uyalib qo'ygan. Sen deb uyat. Gapir endi nima? Gapiraver, gapiraver. Kel. Abror. Nima deyish kerak? Rahmat aytib, nima deyish kerakligini. Ko'la quying, aka. Ustingdan kulyapti unga. So'ra. Yo'q, boshqatdan kel, bo'lmadi. Ko'la quyib yuboring, aka, akajon de. Ko'la Kel, boshqatdan kel. Qo'la qo'yib yuboring. Kulmasdan. Tushunmadim. Kulmasdan. Boshqatdan. Серьезно ayt, Bitta kel, серьезно. boshqatdan. Bitta. Akajon, ko'la quyib yuboring de, yugur. Uchinchi kadr. Давай. Start. Marsh ketdi. Qo'la qo'yib yuboring, aka. Yo'q. Erta aytording-da. Birinchi Akajon kelib ol nima oldiga. dedi? Akajon nima dedi, bratishka? Akajon, bitta keyin Давай. quyamiz. Dubl. To'rtinchi kadr Boshqatdan keyin. ketdi. Ko'la quyib yuboring, akajon deb. Uyalma, kulma. Xohlasang bratan degan. Kel. Jim turgin, Islom aralashtirmang. Ketdi. Kel. 1 2 3 ketdi, boshla. Nima deyishim kerak? Akajon, ko'la quyib bering de. Drak bozor o'ynaydi. Boshqa og'zini bo'lsin. Aka. Oldiga kelib kulmasdan ayt. Kulmasdan ayt. Manimcha shunaqa. Ha? Серьезно. Qo'la qo'yib yuboring, akajon. Senga Bu ana. Bo'larkanmi? Ha, beshtasi quyaman bo'ldi, o'tir. Quyalang qani. Senga mumkin emas. Mumkin emas, yosh bolaga ziyon-ku ko'la.